Favqulodda vaziyatlar vazirligi 21 yanvar kuni Rossiyaning Tomsk viloyatida bir qavatli yog'ochdan qurilgan uyda ro'y bergan yong'in oqibatida halok bo'lgan 10 nafar o'zbekistonlikning 9 nafarining shaxsiga aniqlik kiritildi, deb xabar berdi kun.uz nashri. Tegishli xizmatlar bilan hamkorlik olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida halok bo'lgan O'zbekiston fuqarolarining 8 nafari Navoiy viloyatidan bo'lgani aniqlangan. Agarda siz tayyor bo'lsangiz, biz ularning ism-sharifini e'lon qilamiz. Murtazayev Shahzod Sanjar o'g'li 1999-yil Navoiy viloyati Qiziltepa tumani. Elmurodov Timur Damir o'g'li 1994-yil Navoiy viloyati Qiziltepa tumani. Mo'minov Xurshid Mehriddin o'g'li 1997-yil Navoiy viloyati Qiziltepa tumani. G'aybullayev Ramziddin Mehriddin o'g'li 1998-yil Navoiy viloyati Qiziltepa tumani. Ergashev Hoshimjon O'tkir o'g'li 1999-yil Navoiy viloyati Qiziltepa tumani. Hasanov Bunyod Karim o'g'li 1994-yil Navoiy viloyati Qiziltepa tumani. Norov Mehriddin G'aybullayevich 1966-yil Navoiy viloyati Qiziltepa tumani. Boymurodov Keldiyor Kandiyorovich 1987-yil Navoiy viloyati Qiziltepa tumani. Va so'nggi shaxsi aniqlangan fuqaromiz esa Hasanov Umid Karimovich 1979-yil Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumani. Qurbon bo'lgan barcha fuqarolarimiz oila a'zolariga hamdardlik tilab qolamiz.